بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا فهم لنا إلا ما فهمتنا، إنك أنت الجواد الكريم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من تليجرام بوت كانالارمزغا yana messenjerimga ba'zi savollar, mulohazalar kelib turibdi. O'sha mulohazalar to'g'risida shomgacha bir suhbat qilaylik dedim. Bu to'g'risida avval ham suhbat qilganmiz. Bu mavzuni qo'zg'ashmasa indamaslik bilan kelishganmiz bu mavzuni qo'zg'ayotgan odamlar bilan. Ular indashsa, yana qaytadan bu mavzuni asl mohiyatini, ilmiy asosini bahs qilib, bu mavzuni qo'zg'ab, o'zlarini mujtahidi mutlaqlarning o'rniga ummat uchun taqdim qilayotganlarning asl saviyalarini fosh qilishlik uchun yana qaytadan bu mavzuga qaytishlikni lozim deb bilamiz. Chunki islom ummatining ming yillar mobaynida butun boshli ummatga yetarli suratda ilmiy asoslarni taqdim qilib kelayotgan ulamolarimiz, peshvolarimizga nisbatan ularni obro'sizlantirish, ularni kamsitish, ularni kamsitishlik evaziga o'zlarining iqtidorlarini, o'zlarining qobiliyatlarini o'rtaga qo'yish, bu aslan islom shariati nuqtai nazaridan xatarli narsa hisoblanadi. Bu to'g'risida alohida ulamolarimizni ilmiy asoslari bor ilmiy kitoblari, tahlillari, bir qancha mulohazali fikrlari bor. Hattoki o'sha ulamolarga nisbatan ularning maqomini obro'sizlantirib, ularga hadis yetib bormagan, ular sahih hadislarga falon masalada iqtidori, qobiliyati yetmagan kabi gaplarni gapirish bu ummatning usuliga, ummat asos qo'yib ketgan fundamentiga zarar berishga urinishlardan biri hisoblanadi. Shu mavzuda qisqaroq gaplashmoqchiman. Ko'p batafsil kirishmayman, lekin yetarli darajada tinglovchilarimizga, islom ummatining asl manbalariga qiziquvchi qilayotgan amallarimiz, mazhab asosida qilayotgan amallarimizning ilmiy asosga suyanganligini mantiqiy, ongli ravishda tushunib yetishimiz uchun bugun biroz shu haqida suhbatlashamiz. Shubhalardan biri bir kichikroq suhbatni jo'natishdi. Bu mashhur o'sha hozirgi kunda Turkiyada ilmiy faoliyat deya odamlarga o'zbek segmentiga, o'zbek tilida gaplashuvchi musulmonlarga islom ulamolari nomidan, islom ilmi asoslari nomidan gapirayotgan bir birodarimizni gapini jo'natishdi. U kishiga savol berishgan. Savolda Abu Hanifa radhiyallohu anhuning "Iza sahhal hadithi fa huwa madhhabi" degan gaplari haqida nima deysiz deyishgan. Ya'ni qachon hadis sahih bo'lsa, o'sha mening mazhabimdir degan gap. Bu gap nafaqat Abu Hanifa radhiyallohu anhudan, balki boshqa barcha mujtahidlardan rivoyat qilingan. Biz ikkita mujtahidning bu haqidagi gaplarini biroz o'rganib chiqamiz va bu birodarimiz, Turkiyadagi birodarimiz bunga javob berar ekanlar, eshituvchilarning ongida, fikrida mazhabga hadislar yetib bormaganligi to'g'risidagi gapga urg'u bergan. Bu bilan odamlarning fikrini chalg'itib, ularning zehniyatida, ongida mazhab ulamolarimizni, mazhab peshvolarimizni hadisdan ilmsiz,
ijtihod borasida nuqsonga yo'l qo'ygan, ularning qilayotgan ishlari sahih hadis yetib bormaganligi uchun ishonarli emas degan umumiy ongni shakllantirgan. O'zidan so'rasangiz, atrofidagi odamlardan so'rasangiz, unaqa demagan deydi, lekin bu faoliyat bilan shug'ullanayotgan odamlarning gap-so'zlariga e'tibor qaratsangiz, ular xuddi shu gapni gapirishadi. Abu Hanifaga hadis yetib bormagan. Abu Hanifaga falon hadis, falon ijtihodda yetib bormagan. Islomning asosi sahih hadislar, Islomning asosi Qur'on oyatlari, mujtahidlar xatodan xoli emas. Ular xato qilishgan, o'shaning uchun ularga sahih hadis yetib bormaganligi sababli bizga sahih hadis yetib kelsa amal qilaveramiz degan gapni o'ta tor doirada, o'ta saviyasiz nuqtada odamlarga taqdim qilishibdi. Bu gapni aynan shu uslubda gapirish ma'nosi qadim ulamolarimizni, asli islomga xizmat qilgan o'sha Hanafi mazhabining ulamolari bo'lsin, Shofiiy mazhabining ulamolari bo'lsin, hammalari bir ovozdan bunga moyil bo'lishadi. Albatta sahih rivoyatlarga suyanadi mazhabning asoslari. Ya'ni mazhab ijtihod asosiga suyanar ekan, ijtihod asl matnda ochiq-oydin kelmagan dalillarda qilinadi. Ochiq-oydin dalil kelgan matnlarda ijtihod yo'q. Masalan, la ilaha illallohda ijtihod yo'q. Namozning 5 vaqt tida ijtihod yo'q. Ramazon Karimning ro'zasining Ramazon oyida tutilishligida ijtihod ixtilof yo'q. Hamma bir ovozdan bunga ittifoq qiladi. Hajning vaqti, makoni, rukunlari, farzlarida ijtihod yo'q. Bularda ochiq oydin matn kelgan. Bu gap yo'q. Salaf ulamolarimiz ijtihodga zarurat tug'ilgan matnlar, o'sha matnlarning ma'nosi yoki sahihligi yoki ularning qabul qilinishligidagi ishlab chiqqan usullarga bog'liq bo'ladi. U usullarni bayon qilmasdan turib, qachon hadis sahih bo'lsa, o'sha mening mazhabimdir degan gapni mutlaq bugungi kundagi ikkita hadisni to'g'ri o'qishi bilmaydigan odamlarga taqdim qilib, Abu Hanifaga falon hadis yetib bormagan degan obro'sizlantirishga urinish ichimizdan turib islom ummatining usullariga, chinorlariga bolg'a urish bilan bir xil. Men shu odamlar bilan o'sha ba'zi joylarda ko'rishib gaplashganimda aytgan edim. Noto'g'ri qilyapsizlar. O'zimiz o'tirgan shoxni kesyapsizlar. O'zimizning mujtahidlarimizga nisbatan ummatni shubha bilan tarbiyalayapsizlar. Mujtahid imomlarimizga hadis yetib bormagan degan da'vo bilan ulamolarimizni obro'sizlantiryapsizlar. Bu qilayotgan ishinglar islom ummatiga faqat va faqat ixtilof, faqat va faqat o'zimizning mujtahid imomlarimizni obro'sizlantirish bilan birga ummatning orasiga adovat urug'ini sepasizlar xolos. Deganman, ularga ilmiy asosda bu haqda dalillar bilan keltirganman, ular tan olishgan, bo'pti deyishgan, lekin yana davom etishyapti. Yana ulardan berilgan savolga, yana ular mujtahidlarga osilishyapti. Sizlab turib so'kishyapti xullas. Abu Hanifa radhiyallohu anhu, Alloh rahmat qilsin, mujtahid imomlarimizdan hadis yetib bormagan unga deyishyapti. Endi bunga dalil qilib Abu Hanifaning o'zlarining gaplarini keltirishyapti. Ya'ni idza sahhal hadithu fa huwa madhhabi. Hadis sahih bo'lsa, o'sha mening mazhabim deyapti. Mana shu o'rinda bu jumlani qanday tushunishimiz kerak? Bu jumla mutlaqmi yoki buning qaydlari bormi? Bu jumladan ko'zlangan maqsad hadisning sahihligimi yoki boshqa ma'no bormi? Bularni biz ajratib olishimiz kerak. Agar faqatgina hadisning sahihligigagina bu bog'liq gap desangiz, juda ko'p narsalar chalkashib ketadi. Alloma Kavsariy rahimahulloh aytadilarki, Imom Shofiiydan ham bu hadis, bu rivoyat bo'lgan shu gap. Idasa hal hadis va huwa madhhabi degan gap Imom Shofiiydan ham rivoyat bo'lgan. U kishi aytadilarki, agar sahih hadislar, ya'ni Alloma Kavsariy aytadilar, sahih hadislar bir-biriga zid kelmaydi degan odam
oddiy imom muslimning sahih to'plamlariga qarasin. Qancha bir-biriga zid ko'rinishidan, zohiridan bir-birini inkor qiladigan, bir-biriga tez tushadigan hadislar bor. Agar qachon hadis sahih bo'lsa, o'shani mazhabga olib ketaveramiz degan gapni ummatning qo'liga bersak, butun boshli islom ummatining amallari chalkashib ketadi degan, buni Alloma Kavsariy rahimahulloh aytganlar. Ya'ni bugungi kundagi Misrda o'tirib olgan, Turkiyada o'tirib olgan, O'zbekistonda o'tirib olgan odam aytmayapti bu gapni. Alloma Kavsariy aytibdilar. Xo'p. Imom Shofiy aytadilar, qachon hadis sahih bo'lsa, o'sha mening mazhabimdir, deydilar. Lekin Imom Shofiy radhiyallohu anhu ning mazhablarida hijama qildirgan odamning tahorati sinmaydi. Qon chiqsa sinmaydi. Vaholanki hijoma qildirgan odam tahoratini yangilasin degan hadis bor. Sahih hadis. O'sha sahih hadisni Imom Shofiy olmaganlar. Demak, bu matndan ko'zlangan maqsad hadisning sahih matnga, sahih sanatga egaligi bilan kifoyalanmas ekan. Chunki bu gapni Imom Shofiy o'zlari aytib turib, ijtihod sifatida haligi hadisni olmayaptilar. Imom Shofiyga bu hadis yetib bormagan degan gapni esa deydi Imom Navaviy rahimahulloh isbotlashlik kerak degan. Buni isbotlashlik uchun bu Imom Navaviyni davrlari ancha eski davr. Bizni davrimizda deydilar, bu Imom Shofiyga falon hadis yetib bormagan degan gapni isbotlash uchun juda katta mashaqqat kerak. Bu imkonsiz narsa degan. Chunki Imom Shofiyning barcha musannafotlarini o'qib o'rganib chiqish kerak. U kishining barcha ixtiloflarga aytgan javoblarini o'rganib chiqish kerak. Ularning barcha ko'rishgan odamlarini isbotlashlik kerak. Ulardan nima eshitgan, nima eshitmaganligini tahlil qilish kerak. Bu tahlillarni oxiriga yetib borgandagina falon hadis Imom Shofiyga yetib bormagan ekanda desa mayli deganlar. Haqiqatda shunda isbotlasaki, sahih hadis turibdi mana. Imom Shofiyning hamma asarlarini o'qib chiqdim, hamma ko'rishgan odamlar bilan gaplashib chiqdim, uni ko'rishgan odamlarini ko'rgan odamlardan ixtiloflarni o'rganib chiqdim. Haqiqatda mana shu sahih hadisga Imom Shofiy ko'zi tushmagan ekan, bu haqida buning ijtihodi noto'g'ri ekan deb isbotlasa, ana o'shanda deydi Imom Navaviy, o'sha hadis Imom Shofiy mazhabi hisoblanadi. Imom Shofiy o'sha mazhabga ko'ra san hadisni olavur degan gapga amal qilsa bo'ladi deydi. Lekin buni ommatan gapirib, eng birinchi sabablardan mazhab ulamolarimizni obro'sizlantirib, ularga hadis yetib bormagan degan gapni gapirayotganlar bunday ma'lumotlarning ko'chasiga kirgan odamlar emas o'zi. Chunki hadis shunday bir ilmki, ahli hadis ilmning asoslaridan biri hisoblanadi. Lekin ahli hadisning nimadan amal qilish kerak, nimasini tark qilishligini o'rganmaguncha ulamolarimiz ahli hadislarning fatvolariga ergashishmagan. Sufyon ibn Uyayna radiyallohu anhudan mashhur bir rivoyat bor. U kishi sahih rivoyat, u kishining o'zlaridan qilingan rivoyat. Aytadilarki, al hadisu mudillatun illa al fuqaha. Boshqa bir rivoyati bor ekan, al hadisu mudillatun illa al ulama. Hadis odamlarni adashtiradi. Faqatgina fuqaholar adashmaydi, faqihlar. Hadisdan nimani olish kerak, nimani tark qilish kerak, nimasi nosih, nimasi mansux, nimasi muqaddam, nimasi muakhar, bularni ajratmaguncha, qaysi hadisning lug'atida qaysi kalima om kelgan, qaysi hadisning lug'atida qaysi kalima xos kelgan, bularni ajratib olmagunga qadar hadisga men amal qilaman degan odamlar adashadi deyapti. Manmas
Turkiyadagi ahli ilm emas, Misrdagi ahli ilm emas. Bugungi davrning allomasi gapirmayapti bu gapni. Bu gapni Sufyon ibn Uyayna radhiyallohu anhu gapiryaptilar. Ha, hadisni ikkita hadisni to'g'ri o'qishni bilmagan odam hadis sahih bo'lsa bo'ldi. O'sha mening mazhabimdir deydiganlar biroz orqil nomus qilishlari kerak. Biroz xijolat qilib yuzlari qizarish kerak. Oy, san Abu Hanifa dek zotga hadis yetib bormagan degan da'voni qo'rqmasdan qilyapsan, lekin isboting bormi desangiz, yo, falonchi domlama aytgan Turkiyadagi domlam deydi. Boshqa gap yo'q. Turkiyadagi domlasi u ma'lum bir siyosiy maqsad bilan bu gapni gapirayotgan bo'ladi. Odamlarga xolif to'g'rof maqoliga amal qilib, odamlarni o'ziga ergashtirish uchun gapirayotgan gap bo'ladi. Nimaga Abu Hanifaga hadis yetib bormagan desa, o'z-o'zidan insonning ongida bir fikr shakllanadi. Ha, bu odam Abu Hanifaga hadis yetib bormaganini ham bilarkan deydi. Maqsad nima? Abu Hanifani o'rniga menga ergash degani u. Uni o'rniga men turibman. Abu Hanifaga hadis yetib bormaganligini senga aytdim-ku mani. Ko'ryapsanmi? Shunaqa allomay oxir zamonman demoqchi. O'zi aytmoqchi bo'lsa ham bu gapidan shu ma'no kelib chiqyapti. O'zimiz o'tirgan shohni kesyapmiz. O'zimizni ahli ilm ulamolarimiz, mujtahid allomalarimizni obro'sizlantiryapmiz ommani ichida. Abu Hanifaga hadis yetib bormagan. Isbotingiz bormi? Ha, Ibn Taymiyya aytganlar. Ibn Taymiyya bo'lgani yizdaydi, sizning gapingizga quloq solsak bo'lardi. Chunki Ibn Taymiyyaning palonchiga hadis yetib bormagan degan gapni gapirishligi uni isbotlab qo'ya oladigan qobiliyati bilan billaydi u. Hadis Abu Hanifaga yetib bormagan degan gapni gapirganlar to'g'ri gapirgan, yetib bormaganligini isbotlay olsa, lekin isbotlay olmasa, isbotlay ololmaydi. Bu gapni gapirayotganlarni Ibn Uyayna radhiyallohu anhu adashkanlar deyapti. Ya'ni biz aytmayapmiz ularni adashkanlar deb. Ibn Uyayna aytibdi. U hadis adashtiradi. Faqihlargina adashmaydi. Faqihning ta'rifida bu ummat mujtahidi mutlaqlarga qo'ygan shartlari bo'yicha, ya'ni mujtahidi mutlaq falon turuqdagi hadisni yod bilish kerak. Mujtahidi mutlaq Qur'oni Karimning barcha turuqlarini yod bilish kerak. Mujtahidi mutlaqning mantiq bo'yicha, balog'at bo'yicha, sarf nahv bo'yicha, xos va om bo'yicha, nasx va mansux bo'yicha, mutlaq va muqayyad bo'yicha, xos bilan om to'g'risidagi ilmlarning barchasini bilish kerak. Mujtahidi mutlaqning shartlari bular. O'sha mujtahidi mutlaqning shartlariga ko'ra Abu Hanifa radhiyallohu anhu ning bu ummatning mujtahidi mutlaqlaridan ekanligiga ummat ijmo qilgan. Demak, ularga o'sha darajada hadis yetib borganligini ummat tan olgan, ko'rgan, bilgan. Shuning uchun ularni mujtahidi mutlaq degan. Nimaga bugun Turkiyada o'tirib olib yoki Misrda o'tirib olib, ya, bu hadis yetib bormagan, sahih hadis bo'lsa amal qilamiz, menga ergashdi deyapti bular. Butun boshli 1000 yillik ummatning ijmo qilib bizning ustozimiz bu, bizning mazhab boshimiz degan imomlarimizni obro'sizlantirishyapti. Nima uchun? Maqsad ularni o'rniga o'zlarini qo'yish. Bizga ergashinglar demoqchi. Xatarli gap. Hanafilardan Ibn Shehna rahimahulloh o'sha Abu Hanifadan rivoyat qilingan "Idza sahhal hadis fa huwa madhhabi" degan rivoyatni keltirib o'zlarining kitoblarida keltirgandan keyin bu mana Abu Hanifaning qachon hadis sahih bo'lsa o'sha mening mazhabimdir degan gapni Ibn Shehna ham aytgan deb dalil keltirishadi. Bu bugungi kundagi o'zbek musulmon jamoasi to'g'risida emas, umuman arablarning ichida ham bunday ixtilofni, bunday ig'voni tarqatgan odamlar bo'lgan. Ular shu gaplarni tarqatishadi. Ibn Shehnada rivoyat bor-ku, Ibn Obidinning xoshiyasida kelgan-ku bu deb keltirishadi. Undan tashqari Imom Sharoniy rahimahulloh degan zot bo'lganlar, Mezonur Kubro degan asarlari bor. Sharoniy bu zot ahli tasavvuf, Hanafi mazhabining peshvo
imomlaridan, ulamolaridan. Bu kishi ham bu hadis, bu Abu Hanifaning bu gaplarini keltirganlar. Mana shuni dalil qilishi, mana o'zingizlarni sufi peshvoyinglar shu gapni gapiryapti. Deb keltirishadi-da, lekin Ibn Obidinning bunga aytgan sharhini bekitishadi. Ibn Obidin haqiqatda bu gap to'g'ri, lekin bunga munosib odamlar tomonidan aytilsa to'g'ri degan. Bunga haqli odam hadisning sahihligini va u hadis Abu Hanifaga yetib bormaganligini isbotlay oladigan maqomdagi odamga tegishli degan. Hammaga tegishli emas. Chunki deydilar, Abu Hanifaning misol uchun la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitob degan hadisni Abu Hanifaga yetib bormagan deb da'vo qilgan odamlarni gapini eshitdim deydilar. Bugungi kunda allomalaridan Muhammad Avvoma hafizahulloh o'sha aytadilar. Men bir katta ahli ilmdan, ahli ilm da'vosidagi odamdan eshitdim. Nimaga Hanafiylarda Fatiha surasini orqada turgan odam o'qimaydi? Nimaga? Desa, Hanafiylarda o'qish o'qilmaydi. Orqada turgan odam Fatiha surasini o'qimaydi. Nima uchun desa, u kishi aytibdiki, Abu Hanifaga bu hadis yetib bormagan. Rostami? Ha, yetib bormagan. Isbotingiz bormi? Isbotim yo'q, yetib borganda edi bu sahih hadis edi bu. Sahih hadisni olish kerak edi, deyapti. Desa, Muhammad Avvoma hafizahulloh Abu Hanifaning musnatlarini aytgan ekanlar. Mana musnatning falon betida, falon joyida Abu Hanifa radhiyallohu anhu ning o'zlari bu hadisni rivoyat qilganlar. Namoz bobida. O'zlari rivoyat qilganlar, o'zlari hadisni roviylari bilan rivoyat qilganlar sahih hadislardan. Deb nimaga olmaganlar desa, javob yo'q. Nima uchun? Chunki ulamolarni obro'sizlantirishda o'zlarini obro' da'vogar sifatida o'rtaga taqdim qilishyapti, qiladi bular. Obro'sizlantiribsa bo'ldi, da'vo u dalil shart emas ularga, dalil keltira olmaydi. Al waladu lil firosh degan hadis bor. Sahih hadis. Al waladu lil firosh. Bola to'shaknikidir, ya'ni to'shakka nisbat beriladi. Islom ta'limotlarida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oiladagi farzandning nisbati kimga berilishligida ixtilof bo'lmasligi uchun kimning nikohida bo'lsa bola o'shanga tegishli bo'ladi degan gapni, qat'iy gapni gapirganlar. Hadis bu. Mana shu hadisga Abu Hanifa radhiyallohu anhu ma'lum bir fatvolarda amal qilmaganlar. Ya'ni cho'ri masalalarida. Cho'rining farzandi haqida bu ma'nolarga amal qilmaganlar. Shunda ba'zi ulamolar Abu Hanifaga bu hadis yetib bormagan deyishgan. Ya'ni al-waladu lil-firosh hadisi Abu Hanifaga yetib bormaganligi uchun, bu hadisni Abu Hanifa bilmaganliklari uchun u kishi bu hadisga amal qilmasdan boshqa ma'noga, shaxsiy fikrga o'tib ketib qolganlar degan ta'nani qilishgan. Bunga o'xshagan ta'nalar tarixda bo'lgan. Vaholanki Imom Abu Hanifaning musnatlarida Muhammad Obid Sindiyning tartibiga, raqamiga ko'ra nikoh kitobining eng oxirida al-waladu lil-firosh hadisini Abu Hanifaning o'zlari, ustozlari Hammoddan rivoyat qilganlarini. Hammod ibn Sulaymon, Abu Sulaymondan. U kishi Ibrohim Nahaiydan. U kishi Imom Aswad ibn Yaziddan, u kishi Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu dan rivoyat qilgan.
Abu Hanife o'zlari rivoyat qilgan Al-Waladu lil-Firosh hadisini Musnadning nikoh kitobini eng oxirida o'zlari qo'llari bilan rivoyat qilib yozganlar. Ustozlari Hammoddan rivoyat qilganlar. Hammod Ibrohim Nahaiydan, Ibrohim Nahai Asvat ibn Yaziddan, Asvat ibn Yazid tobi'i, u kishi sahoba Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu dan rivoyat qilgan. Endi xulosa, men hamma yo'qqa yana qaytadan kirib o'tirishim shart emas. Imom Shofiiy haqlarida ham yuqorida ba'zi hadislarni keltirdik. Ba'zilar o'sha tuya go'shtini yesa tahorat sinadi degan ma'nodagi Imom Muslimda kelgan sahih hadisni ko'tarib olib, Imom Shofiiyni tuya go'shtini yesa tahorat sinmaydi degan fatvolarini xato deb yurganlar bor. Nimaga? Qachon hadis sahih bo'lsa, o'sha mening mazhabim degan gapga to'g'ri kelmayapti-ku. Demak, qachon hadis sahih bo'lsa, o'sha mening mazhabim degan jumlani to'g'ri tushunish kerak. U qanday ekan? Jumlaning asl ma'nosi, hamma zamonga, makonga tushaveradigan asl ma'nosi nima ekan? Buni yaxshi yodlab oling, birodarim. Qachonki sizga o'sha har joyda o'tirib olib, Abu Hanifani obro'sizlantirayotgan Imom Shofiiylarni obro'sizlantirib, ularning obro'siga o'zini da'vogar qilib ko'rsatayotgan bu oyoq ostidagi odamlarga bunaqa savollar kelganda javob berish uchun kerak bo'ladi. Bu gapning asl ma'nosi ida sahhal hadis lil amali. Qachonki hadis amal uchun sahih bo'lsa, amal qilishlikka salohiyatli hadis bo'lsa, o'sha mening mazhabimdir degan. Mujtahidlarning hammasi bu omonatni aytishgan. Ular o'zlarining shaxsiy fikrlariga ergashtirmagan ummatni. Hadis o'zining usuliga, qoidasiga, nasx mansuxiga ko'ra, om mutlaqiga ko'ra amal uchun salohiyatli bo'lsa, amal uchun sahih bo'ladigan bo'lsa, o'sha mujtahidlarning ijtihodi hadisi, ya'ni mazhabi hisoblangan. Buni endi isbotlash uchun bilasizmi qancha ish kerak bo'ladi? Mana buni biz ilmiy asosda bilib qo'yishimiz kerak. Menga messenjerda ham hozir ham yozyapti o'sha menga savol bergan odamlar. O'sha Turkiyadagi bir ahli ilm bolani shunaqa siz tushunmabsiz, uni eshitmabsiz deb yotishibdi. Juda yaxshi eshitib, juda yaxshi bilib turibmiz. Ulamolarimiz, katta allomalarimiz islom dini, shariati ummatga bo'lgan xizmati to'g'risida obro' e'tiborli ulamolarimiz ularning adashgan ekanlarini ta'kidlashyapti va aytishyaptiki, ularning adashgan ekanligini aytishda kech qolganmiz biz deyshyapti. Ya'ni u yuqoridagi Ibn Uyayna, Sufyon ibn Uyaynaning gaplarini dalil qilib keltirishyapti. Hadis odamlarni adashtiradi. Illa fuqaholar adashmaydi. Hadis fuqaholardan o'rganiladi. Imom Molikning o'zlarini gaplari bor. Eshitgan hamma hadisimni gapiraverishim to'g'ri emas deganlar. Qachon hadis insonlarni adashtirmaydi? Qachonki hadisdan nimani olsa bo'ladi-yu, nimani tashlasa bo'lishini bilgan odamgina hadisdan adashmasdan hukm, ijtihod bir amalga bir narsa ola oladi deganlar. Mana shu narsani bilib qo'yishimiz kerak. Men mavzuda botilni botil bilan yopish degan bir gapni ham gapirib o'tdim. Odatda bunga ham sal mulohaza qilishimiz kerak. Biz bir muammo haqida gapirsak, o'sha muammoni to'g'ri qabul qilmaslik uchun odamlar boshqa muammoni olib kelishadi. Shuncha muammo turibdi, nimaga buni gapiryapsiz deydi. Siz o'sha nargi muammoni gapirsangiz, odamlar biz hozir gapirayotgan muammoni ham gapiradi. Buni botilni botil bilan yopish degani. Maqsad isloh emas. Maqsad ilm o'rganib, bu jaholatdan ko'z yumib, jaholatdan chiqib ilmiy bir nurafshon yo'lga chiqish maqsad emas. Botilni botil bilan yopishga harakat qilib yuraverish. Haqni gapiryapman degan da'vo bilan jamiyatdagi botillarni yodlab olishgan. Qachon qarasangiz, qachon yursangiz, qayerga borsangiz, faqat shu botil tushunchalarni o'rtaga tashab o'tirishaveradi. Ular uchun botilning borligi dehqonchilik. Ya'ni ularning hosilasi shu. Botil bor ekan, ularning gaplari doim maydonda turadi. Unday qilmasligimiz kerak. Umumiy xulosa shu.
إذا صح الحديث فهو مذهبي جابة برشا مجتهدlardan روايات قلينجان. بو جابنين مطلق معناصه مجتهدlarga تجشلي. سيز مجتهد بولسانيز صحيحlarning حديثlarning برشاسını bilsayız ve amel sıfatı da oluş olmasligi doğrusudagi usullarını ajrata olsangiz o'zingizdan oldingi e'tiborli ulamolarning barchasining ixtiloflarini ajrata olsangiz qaysi hadis nasx qilingan qaysinisi mansux qilinganligini bila olsangiz bunga o'xshagan mavzularda sizga o'sha mujtahidga yetib bormaganligini isbotlaydigan qobiliyatingiz bo'lsa, sahih hadisga ergashaverasiz. Hech kim sizni mazhabga ergash demaydi u paytda. Undan tashqari falon kishi sahih degan narsani boshqa bir ulamolar asli yo'q deyshgan. Imom Ahmad ibn Hanbalni rivoyatlar bir rivoyat haqida gaplari bor. U kishi aytadilarki, Abu Davudda rivoyat kelgan, Imom Nasaiyni sunnalarda ham kelgan rivoyat bir odam payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning oldilariga keldi. Aytdiki, ayolim dedi, hech kimga yo demaydigan ayol dedi. Ikki xil ma'nosi bor bu hadisni. Bittasi nima so'rasa beraveradi degan ma'nosi. Uyda pul, mol asra o'tirmas ekan, so'ragan odamga pul, molni beraveradi ekan. Bitta ma'nosi bu. Lekin boshqa ma'nosi ham bor. U nima? Boshqa erkaklardan o'zini to'smaydi. Boshqa erkaklar bilan ham salom alik qilib ketaveradi, hattoki ba'zilar o'sha fahsh ishni ham qilib ketaveradigan degan ma'nosi bor bu hadisni deganlar. O'sha aytayotgan odam, savol berayotgan odam. Shu gapni iroda qilgan. Shunda payg'ambar alayhi salatu vasallam taloq qil xotiningni, qo'yib yubor deganlar. Deganda yaxshi ko'raman-da xotinimni degan u. Taloq qilishga qilib orqasidan keyin ergashib ketib qolishi mumkin deganda unda man qil deganlar. Ya'ni ushlab yashayver deganlar. Buni ham ikki xil, uch xil ma'nosi bor. Bittasi o'sha boshqa erkakka ehtiyoj qoldirmagin ma'nosi, bittasi o'sha molim mulk bo'lsa, u mulkni o'zing muhofaza qilgin, ehtiyotini qilgin deganlar. Mana bu hadis. Bu hadisni Imom Ahmad la asla lahu degan. Hadisning asli yo'q degan. Lekin Imom Ahmadning shogirdlaridan, ya'ni mazhabining katta allomalaridan Ibn Jauziy bu hadisni rivoyatini sahih sanat bilan boshqa turuqdan topgan. Ya'ni Imom Ahmad bir hadisni radhiyallohu anhu asli yo'q, zaif mavzu desa, mavzu hatto mavzuotda Ibn Jauziy keltirgan buni, lekin boshqa tariqada uning sahih rivoyatini topgan. Xo'p, bir odam bir mujtahid yoki bir muhaddis bu hadisni zaif desa-yu, uning shogirdlari yoki boshqa muhaddislar uni sahih desa bor, shunaqa holat vaziyat bor. Endi yuqoridagi mavzu zaif yoki to'qilgan hadis degan mujtahidning, muhaddisning gapiga ko'ra bu hadis Imom Shofiyining mazhabi bo'lmaydi. Lekin uning sahih rivoyatini topgan boshqa muhaddisning nazdida u hadis Imom Shofiyining mazhabi bo'ladi. Ko'ryapsizmi bu ilmning naqadar chuqur, naqadar bir keng tadqiqot talab qilishligini ko'ryapsizmi? Endi o'tirib olib bir kishi oddiy savol bersa, Abu Hanifaga hadis e'tibormagan deb ularni obro'sizlantirish, botilni botil bilan berkitishga urinish yoki mujtahidlarimizni sizlab turib haqorat qilish to'g'ri emas. Qachonki hadis sahih bo'lsa, o'sha mening mazhabimdir degani, hadis amal uchun sahih bo'lsa, u mujtahidlarning mazhabi bo'ladi. Buning amalga sahihmi, sahih emasligini isbotlash juda katta ilmiy qobiliyat, ilmiy salohiyat talab qiladi. Bu salohiyat bugungi kunning insonlarida yo'q. Xossatan o'zbek musulmonlarining ichida bunaqangi ilmiy salohiyatli odam yo'q. O'zbek musulmonlari ahli ilmlaridan tashqari arab musulmon ahli ilmlarining ichida ham yo'q bu narsa. Bunga qobiliyati bor odamlar ham bu da'voni qilishdan xijolat qilishadi, uyalishadi. Yo'q, biz qanaqasiga bunaqa, biz muqallidmiz deyishadi. Mana bu narsalarga e'tibor berishimiz kerak. Buni inshaalloh biz qo'yamiz,
javob sifatida qo'yib qo'yamiz. Biroz uzayibdi, yarim soatdan o'tibdi. Alloh taolo barchalarimizni dinimizga amal qilib borishimizda, ilmiy asoslarni o'rganishimizda Alloh taolo zehnlarimizni ochsin, qalblarimizni ixlos va samimiyat bilan o'zi poklasin. Riyo, sum'a, kibr, ujub, e'tibor talablik kasallaridan, bunday kirliklardan Alloh taolo qalblarimizni o'zi pokiza pok qilsin. Ulamolarimizni dinga, shariatga, islomga, musulmonlarga xizmat qilayotgan ulamolarimizning xizmatlarini Alloh taolo o'zi bardavom qilsin. Har dunyoning har chekkasida yurgan o'zbek musulmonlarimiz, xosatan bizni millatimiz tilida gapirib, islomning asl ustunlari, asl daraxtlarining tagiga bolg'a urayotgan musulmon birodarlarimizga samimiy nasihatimiz: to'xtatinglar bu gaplarni. Mujtahidlarni obro'sizlantirish kampaniyasini to'xtatinglar. Alloh taolo insof bersin. Qalbingizni pok qilinglar, dinni samimiy yetkazinglar. O'zingizlarga yetib bormagan ilmni butun ilm manda degan da'voni qilmanglar. Mujtahidlarning obro'siga tajovuz bo'ladigan bunday gaplarni qo'zg'amanglar. O'zi shundagan dushmandan bu islomga nisbatan haqorat tosh, tuhmat toshlarini otilayotgani yetadi. Sizlar to'xtanglar. Bu ummatni o'zining mujtahid imomlariga muhabbatini orasiga tushmanglar. Ularning qalblariga shubha solmanglar. Din ilmlarida ilmiy asosda har mavzu, har bir fatvoni Allohdan qo'rqib, qiyomatdagi hisob-kitobdan qo'rqib, ertaga shu zotlarning huzurida bu gapimga javob bera olamanmi yo'qmi degan gapning mulohazasini qilib gapiringlar. Shunday qilaylik birodarlar. Eshitib olib o'sha mutaassib bo'lib falon domla to'g'ri aytgan, pistonchi noto'g'ri aytgan degandan degan mutaassiblikdan qutulib, din shariat nuqtai nazaridan ulamolarimizga otilayotgan toshlarni to'xtatishlikka birgalashib harakat qilaylik. Alloh taolo bu dinimizni mana shu ulamolar sababi bilan, ulamolarning xizmati bilan bizga yetkazdirib kelgan. Qur'oni Karimda inna nahnu nazzalna zikra va inna lahu lahafizun oyatining ma'nosi shu. Mana shu ulamolarimiz shu dinni bizga yetkazib kelgan. Alloh subhanahu va taolo o'zining shariatini, zikrini, Qur'onini, hadisini, fiqhini bizga qadar yetib kelishligida ulamolarni xizmatkor qildi. Payg'ambar risolati Nabiy sallallohu alayhi va sallamda to'xtagandan keyin al-ulama varasatul anbiya degan hadis bilan ulamolar shu payg'ambarlarning merosxo'rlari, ularning davomchilari ekanligini bizga e'lon qildi. Nima uchun ulamolarga tosh otasizlar? Nima uchun ahli ilmlarimizni obro'sizlantirasizlar? Nima uchun o'zimizning tariximizga loy surtasizlar? Nima uchun? Nima uchun sizlab ularni haqorat qilasizlar? Abu Hanifaga hadis yetib bormagan. Biroz nomus qilinglar bu gapni gapirishdan oldin. Isbotlay olsanglar kelinglar maydonga. O'tiraylik, qaysi hadis Abu Hanifaga yetib bormagan? Gaplashaylik. Hadis sahih bo'lsa meni mazhabim. Imom Buxoriyda Aminni Jahriy aytgan hadis bor deb, bu Misrda o'tirgan ona suti og'zidan ketmagan bir shallaqa bola bor, Abdulloh Zufar degan. Buxoriyda hadis kelgan, Abu Hanifa xato qilgan deb. Isbotla desak, isbotlolgani yo'q. Buxoriydagi atodan qilgan rivoyatni Rasulullohning hadisi deb yuribdi. Shu darajada miya, shu darajada zombilashgan. Ular bu gaplarni gapirishdan maqsadi Abu Hanifani o'rniga menga ergash demoqchi. Hadisni men aytib beraman, oyatni men aytib beraman, mujtahidlarni, u mufassirlarni qo'y demoqchi. Mana shunaqangi odamlardan ehtiyot bo'lishimiz kerak. Dinimizga ilmiy asosda yondashib borishimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni o'zining roziligiga muvaffaq qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruk va natubu ilayk va akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.